Barcha postlar diqqatiga, barcha postlar diqqatiga. Men 24-man. 30 R 073 OB oq rangli Nexia 2 rusumli Avtomashina zudlik bilan to'xtatilsin. Xo'p bo'ladi. 24-43ga oq rangli Nexia avtomashinasi Ibn Sino ko'chasida to'xtatildi. Erkaklar haydovchi bo'ysunmayaptimi? Xuddi shunday. Nima qilganingizni bilasizmi? Nima qildim? Qanaqa mashina haydash bu? Qanaqa haydadim? Kimga xalaqit berdim? Mashina o'zimdiki, hech kimga xalaqit bermagan bo'lsam. Orqangizdan kuzatib kelyapmiz. Bu sizning harakatlaringizda yo'l bezorligi mavjud. Siz kabi haydovchilarni